Ассалому алейкум, биздин каналдын көрүүчүлөрү. Бүгүн 20 март. Ноокат кой базарын тартабыз. Канча болду экен шулар? Билбедик. 5,5 миңден бая. 5,5 миңден сатып алындыбы же кандай? Билбейм, болсо 5,5 миңден сатты. Кайсы? 17,5, 17 миңге алдым. 17 миңге сатып алынып турду алар. Эне бала. Жакшы. Маге. Онда лайк басылык, лайк басып болгула. Видеону астагы. Канча тиш экен ушул? Орто. Канча деп атасыз? 11 миң кам бар. 11 миң кеми бар. Сураштыбы эми ака? 10, 10,5 ошондой. Жакшы. 9, 9,5. 9,5. Жакшы. Сиз канчадан атасыз, ака? Буларды? Буларды көбү 17 деп атам. 17. 17 бар. Ака, канча деп атасыз? 8 миң. Ургачу? 8 миң кеми бар экен. Канча сурашты? 6 миң берди, 6300гө алынды. 6 миң берди деген. Канча кылып атасыз? 6300гө алып. Ургач экен, а? Ургач экен. Алкырлаганда экен. Козулу койду канча деп атасыз, ака? 18. 18. 18 миң деп атты. Туугандар, достор. Кетти буга. Бу кысырбы, ака? Канча деп атасыз? 14. 14 миң. Канча беришти, ака, ушуга? 12. 12ге сатылып атты, караңыздар. Канча сатып алынды, ака, ушул? 9200гө алдым эми. Жаш экен. Ургачы да бул, а? Ифтарлык. Бакканы да, э? 9200ге сатып алынып туугандар. Ораза экен. Ака, канча деп атасыз койлорду? Балалуу койлорду. Баасын айтың, баасын сиз тартпайм, ака. 17ден экен, туугандар. Канчадан деп атасыз, ака? 15тен. 15тен деп атты, туугандар. Канча тиш эми, ака, шулар? 6 тиш. Үстү тууган экен, туугандар. Каналга катталбагандар катталып коюңуздар, туугандар. Экөө болду. Канчага чыкты? 21ден 300 сом кой берди атты, туугандар. Азыр кысыр койлор экен. Орто тиш. Кысыр ака булар? Канчада атасыз? 15. 15тенми сонда? Канча сурашты эми, ака, суруп болсун? 13. 13төн сатылып атыр. Жакшы, жакшы. Канча болду, ака, көбү? Төртөө болду. Канча болду? Баягы сатылып. Койлор канчадан атасыз, ака? Койлор ал укамка. Сурайбы. Кой канчадан, ака, койлор? 25тен. Балалы койлор, а булар? Бала. 25 миң сомдон. Түшүрүп берем аз-маздан. Аз маз кем бар экен, туугандар. Мына башкача кой экен. Эме кылып бер. Канчадан саттык ал эми? Сатыла элекпи? Сатыла экен. Сатыла экен. Кочкорлор тартайлычы, кочкорлор. Кочкор кимден экен, сизденби? Канчадан аласыз буларды? 55. Жууга 55 миң сом. Канча тишен булар экен? Козу. Козу экен. Жууга 55 миң сом алыптыр. Ya qaysi sotildi aka shunda? Yo'q, bu boshqa narsa, Boshqa bor ekan. Qo'chqor emasmi deyman. Qancha bo'ldi aka qo'chqor? Ha? 40 ming. 40 ming. Порода qanday? Gisarmi? Yo'q. Обычный. 40 ming so'm. Qancha so'rashdi aka? 40 ming so'm deydi. Qarangizlar. Didimizga to'g'ri kelmayapti. Qancha? Yo'q, bu Oriqshon emasmi ular? Ha? Oriqshon emasmi? Yo'q. Qanchadan bo'ldi aka? Bilmayman. Kechib aytaman. Esi yo'q ekan, qarangizlar. Qo'zulu qo'chqorlar tortaylik bular, qo'zi qo'chqorlarni. Mana joqda. Qanchaga sotmadinglar? 13ga sotilmadimi? Urg'ochimi? Yo'q. Erkak. Erkak ekan nimaga? Qanchadan aka shular? 24 bo'ldi, 24. 24 ga bo'ldi degan. Erkak. Dostu kanalı. Qanchada odasiz do'st? 30 ga sotilmadimi? Qo'chqor ekan bular? 30 mingga sotib olibdi. Yana qaraysan. 30 mingga sotib oldi. Qancha sotilmadi aka? 15.300. 15.300 ga. Qanchaga bo'lsa berib berasiz? 20 ga. Semiz ekan bular. Qo'chqor ekan bu? Qanchada otasiz? 10.500 so'm bo'lyapti. Katta boyag'i. Yaxshi, eng yaxshi. 10 olindi, 12. Qanchaga oldingiz aka shuni? 8 ga oldim. Urg'ochi? Pichma. Pichmami? Pichma. 8 mingga olinibdi to'g'rilar. Aka bu sotib oldingizmi aka? Sotib oldimi? Qanchadan oldingiz aka shularni? 12.750. 12.750 so'mdan oldi. Qo'chqor bular ha? Boqqan nima aka bular? Aka bular qisirmi? Qanchadan otasiz? 13 ming. 13 ming so'mdan ekan.